Ichkarisini обзор qilib boshlaymiz. Marhamat, o'zinglar ko'rib baho berasizlar. O'ng tarafda katta zal. Mana ko'ringlar, o'zinglar juda ham просторный, ranglar bir-biriga сочетаться qilingan, juda ham chiroyli. Mana mebellarimiz hali упаковка da, yangi remont, yangi mebel texnikalar qo'yganmiz. Bu yoqda esa shinamgina o'tiradigan joy qilib qo'yganmiz. Bu yoqda esa manga o'xshagan ayollarimiz sen ishlaydigan oshxonamiz. Mana marhamat. Hammasi chiroyli, bir-biri ranglariga mos. Bu yoqda esa bitta kattalar yotoqxonasi qilib qo'yganmiz. Просторный спальня, juda ham chiroyli. Pardalarimiz ranglari mebellarimizga mos, ahamiyat beringlar yaxshilab. Bu yoqda esa mana zinalarga chiqib ketaverishdi. Chiroqlarni qarang, operator chiroqlarni qarang, yonishini. Marhamat. Qarang, koridor kattaligini qarang, kattaligini juda ham chiroyli ishlam. Mana bir-biri ranglari mos. Bu yoqda esa mana hol, kattagina hol. Bu yoqda esa yana bitta спальник imiz. Marhamat, o'zinglar ko'rib baho berasizlar. Juda ham chiroyli. Hop, bu uyda adashib qolyapman man lekin. Hop. Bu yoqda yana bitta спальня qarang, ranglarni qarang, ranglarni pardalar bilan bir xil ranglar. To'g'risini aytsam, спальня sanaverib charchab ketdim. Buni qarang, спальня ni yana. Yana bitta спальня. A bu yoqda esa mana yuvinish xonasi. Qarang, chiroyligini qarang. Juda ham yaxshi sifatli narsalar ishlatilgan. Sizlarni o'ylab yana bitta kabinkaga vanna qilganmiz. Endi operator bunisiga nima deysiz? Bu yoqda ham yana bitta спальня qilib qo'yganmiz. Qarang ranglarini, chiroyligini qarang. Ikkinchi etajdagi спальня larimiz soni 4 ta спальня ikkinchi etajda. Xo'p, sizlarni o'ylab yana bitta chiroyli санузел. Mana qarang, qanaqa chiroyli. Rangli санузел lar. Bu yoqda esa menga o'xshagan ko'p kiyinadigan ayollarimiz uchun mo'ljallangan, mana qarang. Shkaf kattaligini qarang, kattaligiga ahamiyat beramiz. Ko'zingiz quvniydi bor-ku, rangi ko'rib. Albatta men tanlaganman bu rangni. Bu yoqda bilasizmi? Judayam hamma yaxshi ko'radi. Hamma yaxshi ko'radi. Bu go'zallik neydi go'zallik? Neydi bu? Basseyn qarang, chiroyli basseyn. Hamma havas qiladi. Judayam chiroyli. Zimniy basseyni bor albatta. И saunalari ham bor. Tashqaridagi saunalarni sizga. Qarang, saunalarni qarang. Chiroyli qarang saunani. Mana bu yoqda mana dush qilib qo'yilgan. Bu yoqda санузел imiz. Oy oy oy, topishga ahamiyat bermaymiz. Krossovka kiymadik. Qarang, gazonlar chiroyli. Chiroyli. Xullas, pastda описание da hamma ma'lumotlar qoldiraman. Faqat menga murojaat qilib bitta like bosib qo'ysangiz, ko'nglim ko'tariladi. Yo'q.